Hey yo, hamiga salom. Siz Rezif kanaldasiz. Bugun biz dahshatli zombi filmini qisqacha aytib beramiz. Film nomi Wormwood 2. Yaxshilab o'rnashib oling, oldinda spoilerlar. Qani boshladik. Osiyodagi eng katta skitkalar boshlanganini e'lon qilaman. Bizda hamma ko'rib turgan original tovarlaringizga garantiyasi bilan arzon narxni taklif qilyapmiz. Butun Rossiya, O'zbekiston va Qirg'izistonda bunaqa narx topolmaysiz. 10 tadan ko'p sotib olsangiz, optimal narxda yetkazib beramiz. Erkaklarning belni bilan muammo bo'lsa agar, mana bunaqa tribus komplekt, o'sha mashhur 3tasi vrda degan narsamiz juda ham effekt kuchli. Asal pasta, buni ham ko'pchilik yaxshi biladi. Erkaklarning va ayollarning bepushtligini davolaydigan arabiska yong'oqlar. Bu narsani kattalar yaxshi bilishadi. Arabistondan keladi. O'zimiz hozir yetkazib beramiz. Hamma narsani garantiyasi bilan beriladi va arzon narxda o'zimiz taklif qilamiz. Hoziroq zakaz qiling, dastlabki yetkazib beriladi. Yerga kometa tushadi va tasodifan zombi infeksiyasi tarqalishni boshlaydi. Havodan nafas olayotganlarga bir zumda yo'qadi va zombiga aylanishadi. Biroq salbiy qon guruhiga ega bo'lganlar infeksiyaga immunitetlari bor. O'shandan beri bir guruh olimlar va harbiylar zombi infeksiyasini davolash uchun guruh yaratadilar. Harbiylar olimlar tomonidan tajriba o'tkazishi mumkin bo'lgan namunani qidirmoqdilar, ya'ni odamlarni. Topilgan namunalardan biri Brook. U akasi Barry yordamida qochib qutuladi. Tajribaga duchor bo'lganidan so'ng Brook endi zombilarni telepatik tarzda boshqarish qobiliyatiga ega gibrid zombiga aylanadi. Ular qochib ketgandan so'ng Barry'ning ishonchli do'sti yordamida bir qancha harbiylarni o'ldirishadi. Afsuski, u vafot etadi. Bir muncha vaqt o'tgach, Brook zombi qiyofasiga aylanadi, chunki u harbiylarga qarshi kurashishi kerak. Ikki ayol, Maxi va Grace, Barry'ning dugonasining jiyanlari bo'lib, ular Brookni harbiylarni tishlayotganini ko'rishadi. Keyin Brook Grace'ni tishlaydi. Shuning uchun Barry uni ushlab turishga harakat qiladi. Uni odamga aylantirish uchun Barry unga antidot qonini beradi. Maxi va Grace undan qo'rqib o'zlarini himoya qilishmoqda. Grace o'q otadi, lekin foyda bermaydi. Shundan so'ng Grace va Maxi ularni yirtqich hayvonlar deb ketishadi. Ertasi kuni olimga xizmat qiluvchi askar Rhys o'zining improvizatsiya qilingan bazasidan uyg'onadi. U mashqlarni tugatib, bazadan chiqadi. Uni bir nechta zombi kutmoqda. U ularga qarata o'q uzadi va zombilar to'dasi uning bazasi tomon kela boshlaydi. U zombilarni chalg'itish uchun go'shtni tashlaydi. Keyin u o'zining og'ir zirhli mashinasiga minadi va tajriba uchun namunalar topish uchun ketadi. Keyinroq u mototsikl minayotgan shubhali odamga duch keladi. U erkakning mototsiklini otib, uni halokatga uchratadi. U yiqilganida uni ushlaydi. Shundan so'ng u odamni eksperimental namuna sifatida laboratoriyaga topshiradi. Keyin olim Grace'ning ukasini o'ldirgan Brook'ni topish kerakligini aytadi. Brook Grace'ni tishlagani uchun to'satdan zombiga aylanadi. Maxi unga qon dozasini beradi. Bu esa uni odamga aylantiradi. Grace ham gibrid zombiga aylanadi. Aynan shu payt Rhys ularning mashinasiga portlovchi modda otib, uni halokatga uchratadi. Zarba Maxini hushidan ketkazadi. Shuning uchun Grace yashirinish uchun o'rnidan turadi. Rhys esa sekin ularga yaqinlashadi. Grace unga granata uloqtiradi va u portlab yiqilib tushadi. Keyin u unga hujum qiladi, lekin Rhys o'zini himoya qilishga muvaffaq bo'ladi. U qurolni olib unga qayta-qayta o'q uzadi, lekin u o'qlardan o'zini himoya qiladi. Tez orada qurolning o'qlari tugaydi. Shuning uchun Rhys unga javob qaytaradi va qurolni olib unga qarata o'q uzadi. Bu esa uni hushdan ketkazadi va uni qo'lga oladi. Keyin u uni laboratoriyaga olib boradi. U ketganidan so'ng Maxi uyg'onadi va mashinadan chiqadi va Grace allaqachon ketganini ko'radi. Laboratoriyada olim qon namunalarini olishni davom ettirmoqda va kimi yechilib ketadi. Olim allaqachon zombi infeksiyasini yuqtirgan ekan. Endi u o'zini zombi bo'lib qolishining vaqtincha oldini olish uchun antidotdan foydalanmoqda. U antidotni ichayotganda kapitan va boshqa bir askar ichkariga kiradi. Askar olimning allaqachon infeksiya yuqtirganini ko'rib, olimni otib tashlamoqchi bo'ladi. Biroq kapitan birinchi bo'lib askarni otib, olimning yashashiga imkon beradi.
Videoyimiz homisi Mostbet bookmakerlik kampaniyasi. Hodisalar katta tanlovi va yuqori koeffitsentlar. Yangi registratsiyadan o'tib, promo kod joyiga Rizif so'zini yozing va birinchi depozitdan so'ng 3 million so'mgacha bonusga ega bo'ling. Sof o'zbek tilida qo'llab-quvvatlash dasturi. Tezkor to'lov va pulingizni yechib olishda sizga qulay bo'lgan o'zbek valyutasi. Hech qanday komissiyasiz. Kommentariyadagi omad silkasi orqali registratsiyadan o'ting va o'z millionlaringizni yutib oling. Ma'lum bo'lishicha, kapitan ham kasal bo'lib, olimdan antidol oladi. Shunday qilib, olim infeksiyaga qarshi doimiy antidol yaratish uchun buyukni imkon qadar tezroq topishlarini aytadi. Bu orada Reis laboratoriya tashqarisiga kelib, Greysni kapitanga beradi. Askarlar uni olishga harakat qilishadi, lekin u to'satdan zombi bo'lib ularga hujum qiladi. Keyin Reis unga qonga qarshi dori ichirib, uni odamga aylantiradi. Askarlar Greysni ichkariga olib kirishadi. Reis kapitandan davo bormi yoki yo'qmi deb so'raydi, lekin kapitan unga faqat buyruqlarni bajarishini ta'kidlaydi. Keyin u hafsalasi pir bo'lgan holda laboratoriyani tark etadi. Yo'lda uning mashinasi ishlamay qoladi, chunki zombi unga yoqilg'i berishni to'xtatadi. Zombi yoqilg'idan nafas oladi, bu esa yoqilg'i ishlab chiqarishga imkon beradi. Shunday qilib u boshqa zombi chaqirish uchun go'shtni chiqaradi. Undan mashinani ishlashi uchun foydalanadi. U mashinasiga o'tirib haydab ketadi. Max esa yashirincha mashinasining orqasiga chiqadi. Olim yordamchisiga narsalarni yetkazib berish uchun omborga boradi. Ayni paytda Maxim mashinasining orqasida yashiringan. Shundan so'ng Reis uyga qaytadi. U ichkariga kirib, dori ta'minotini tekshiradi. U meditatsiya tinglaydi va dam olishni boshlaydi. To'satdan elektr toki uchib, uni tashqaridan tekshirishga undaydi. U hech narsa topolmaydi va yana ichkariga kiradi. U yerda Maxi uni pistirmada kutib, uni otib uxlatib qo'yadi. Ertasi kuni Reis bog'langan holda uyg'onadi. Maxi undan Greysning qayerdaligini so'raydi, ammo Reisning aytishicha u birinchi navbatda uni yaralarini davolashi kerak, chunki ular zararlanishi mumkin. Shunday qilib u uning bog'ichlarini yechadi va unga yaralarini davolashga ruxsat beradi. Shundan so'ng u unga mashinasini Greys joylashgan joyga haydashni so'raydi. Yo'lda Max Reisdan tabletkalar haqida so'raydi. U javob beradiki, tabletkalar virusga qarshi dori. Bu virusni havo orqali yuqishdan saqlaydi. Keyin u Brukning suratini mashinasida ko'radi. Keyin u haqida so'raydi. Reis u terrorchi va uni ushlashlari kerakligini aytadi. Max gapirishda davom etar ekan, Reis sezdirmasdan qo'lini yechadi va Maxni urib mashinadan chiqarib yuboradi. U darhol uni otib uxlatib qo'yadi. U uni mashinaga bog'laydi va haydashda davom etadi. U keyinroq Maxni laboratoriyaga olib keladi va askar uni qabul qilib oladi. Kapitan u barelga tushishni aytadi va Reis rad etadi. Reis qurolni oladi va kapitan va uning askarlariga qarata o'q uzadi. Menimcha Reis Maxni sevib qolgan. Keyin u Maxiga mashinaga qaytishni so'raydi va ular birga ketishadi. Yo'lda harbiy yuk mashinasi ularni ta'qib qiladi. Max qurolni oladi va unga qarata o'q uzadi. Reis avtomobil kuchaytirgichni ishga tushiradi. Bu esa harbiylar yuk mashinasidan uzoqroqqa borishga imkon beradi. Afsuski, harbiylar mashinasi ularni quvib yetadi. Shunday qilib, Max dastakni tortib, o'zini mashinadan tashlab yuboradi va Reisni yolg'iz qoldiradi. Harbiylar uning mashinasini otib, uni ushlab kapitanga olib borishadi. Kapitan va uning askarlari uni daraxtga bog'laydilar. Keyin uni yolg'iz qoldiradilar. Keyin bir askar unga o'rta barmog'ini ko'rsatadi. Kapitan esa zombilar Reisni oyog'idan tortib oshqozonigacha yeyishni rejalashtirmoqda. Bir necha daqiqadan so'ng zombilar uni hidli gormonlariga ergashib, unga qarab kelishadi. Bunga javoban u zombilar yeb qolmasligi uchun u bor kuchini oyoqlarini ko'tarishga sarflaydi. Biroq u oxir-oqibat charchab oyoqlarini pastga tushiradi. Yaxshiyamki qochib qolgan omon qolganlar o'z vaqtida yetib kelishadi. Brook zombi ustidan, ya'ni zombilar ustidan nazorat qiladi va ularni uni yemasliklarini buyuradi. Keyin uni o'z bazalariga olib kelib bog'lashadi. Ular Greysni laboratoriyaga olib borgani uchun undan jahllari chiqadi, ammo ular Maxni qutqargani uchun uning hayotini saqlab qolishadi. Brook undan ular tomonidami yoki yo'qligini so'raydi. Unga javoban u ularning jamoasida ekanligini aytadi. Ertasi kuni ular omborga bostirib kirishadi. Brook zombilarni boshqarish uchun o'z kuchidan foydalanadi va ularga qo'riqchilarga qarshi kurashga buyruq beradi. Keyin ular omborga kirib, olimning yordamchisini qo'lga olishadi.
Risa laboratoriyaga topshirgan odamlarga shafqatsizlarcha tajriba o'tkazishayotganini ko'radi. Shuning uchun u o'zini aybdor his qiladi. Kapitan va olim uni aldayotganini bilib oladi. U olim yordamchisidan nima uchun odamlarni bochkaga solib qo'yganliklarini so'raydi. Olim yordamchisini aytishicha, ular virusga qarshi tabletkalarni yaratish uchun tanadan foydalanmoqdalar. Ular qurbonlar tomonidan ishlab chiqilgan antiviral tabletkalarni qabul qilgani uchun o'zini aybdor his qiladi. U jahlda olim yordamchisini qayta va qayta otib tashlaydi. Shundan so'ng ular laboratoriyaga hujum qilishni rejalashtirishadi. Ular laboratoriyaga kelishadi va tunnelga zombi jo'natishadi. Ular ichidagi askarlarga hujum qilishadi. Kapitan va olim ularni ichkaridagi kuzatuv kamerasidan kuzatib turmoqda. Askarlar ularni ichkariga kirishga to'sqinlik qilish uchun chiqishganda ularni otib tashlashadi. Kapitan eshigini yopishga shoshiladi, lekin Barry darhol uning mexanizmini buzib, uni ochiq qoldiradi. Maxi tunnel orqali, boshqalar esa old eshikdan kirishadi. Maxi operatorlarni otib, kameralar va eshiklarni qo'lga oladi. Keyin u koridor eshigini ochadi va boshqalarni laboratoriyaga kirishiga yo'l ochib beradi. Kapitan olimga Grace'ni qo'riqlashni buyuradi va ularga qarshi turish uchun laboratoriyani tark etadi. Brook telepatik kuchidan foydalanib Grace bilan muloqot qiladi. Keyin u jamoaga Grace hali ham ichkarida tirik ekanligini aytadi. Brook zombi bilan boshqa xonaga kiradi. Ammo olim birdan eshikni yopadi va Brook ichkarida qamalib qoladi. Olim kiborg zombini qo'yib yuboradi. Bu texnologiyadan foydalangan holda olim tomonidan boshqarilishi mumkin bo'lgan kuchli zombi. Kiborg zombi Brookka musht tushirib, uni bir zumda nokautga uchratadi. Bu orada Maxni allaqachon qo'lga olgan qo'mondon tashqariga chiqadi. Keyin u Barry va Riska qurollarni tashlashlarini aks holda uni o'ldirishini aytadi. Boshqa choralarini qolmay, ikkalasi qurollarni tashlaydilar. Kapitan Barry'ni otib tashlaydi. U og'riqdan azoblanadi. Reis eshikni faollashtiradi. Bu esa kapitanga tegib, Reisni unga qarshi kurashishga imkon beradi. Ular shiddatli jang qilishadi. Kapitan Reisni yiqitadi. U Barry qurolni olmoqchi bo'lganda kapitan uni sezadi. Kapitan uni ko'tarib yarasiga uradi. Xona ichida kiborg zombi nochor Brookni bo'g'ib o'ldirishga harakat qiladi. Yaxshiyamki, Grace kiborg zombi mexanizmini telepatik tarzda boshqarishga muvaffaq bo'ladi. Keyin olim kiborg qo'lini boshqaruvini yo'qotadi va bu uni o'zini mushlashga undaydi. Shu bilan birga Brookni oldidagi kiborg zombi o'zini mushlay boshlaydi. Olim ikkinchi qo'lini ishlatib, Grace'ni elektr toki bilan urib uxlatib qo'yadi. Keyin u nazoratni tiklaydi va Brookni yana bug'a boshlaydi. Tashqarida kapitan Reisni otish uchun miltiqni oladi. Ammo Brook elektr ta'minotidan simni olib, kiborg zombini elektr toki bilan urganligi uchun to'satdan chiroqlar o'chadi. Qandaydir yo'l bilan qurol olishga muvaffaq bo'lgan Max to'satdan kapitan orqasida paydo bo'ladi. U quroldan foydalanib, kapitanni otib tashlaydi. Ayni paytda olim radiodan yordam chaqiradi. Brook va qolganlar boshqa tomondan birlashadilar. Biroq Brook zombi ko'rinishida xavfli bo'la boshlaydi. Ular o'zlarini undan himoya qilishadilar. Ularga qon antidoti yo'q, shuning uchun ular muzlatkichdagi qondan foydalanishni rejalashtirishadi. Ular Brookni tinchlantirish uchun qonning har qanday shaklini qo'llashlari va uni inson qiyofasiga qaytarishlari mumkin. Afsuski, Barry Brookga qon berishdan oldin uni tishlab oladi. Brook yana odam qiyofasiga kiradi va Barryni tishlaganini ko'rib afsuslanadi. Barry Maxga Grace'ni olimdan qutqarish uchun borishini aytadi. Biroq olim Grace'ni olib qochib ketadi. Shuningdek, olim laboratoriyani o'z-o'zini yo'q qilishni faollashtiradi. Barry tishlagan jarohatlari tufayli asta-sekin zombiga aylanib bormoqda. Shunday qilib ular Reis va Maxga birinchi bo'lib tunnel transportida chiqishlariga imkon berishadi. Bu ikkalasini tashqariga olib chiqadi. Laboratoriya portlaydi. Barry va Brook ichkariga qolib ketishadi. Reis va Max Grace'ni olimdan qutqarish uchun mototsiklda borishadi. Olim va askarlar Reisning improvizatsiya qilingan bazasiga kelishadi. Keyin ular ichkaridan qon quyish mashinasini oladilar. Olim davolanishga muhtoj, chunki u zombiga aylanmoqda. Olim katta ignalarni Grace'ning burniga solib, undan qon oladi. U askarlarga boshqa katta ignalarni olib, o'zini burniga tiqishni so'raydi.
Keyin Gresning qoni olimga quyiladi. Askarlar u allaqachon infeksiya yuqtirganini aniqlashadi. Transfuzion tufayli u gibrid zombiga aylanadi. U darhol askarlarni otib tashlaydi. Chunki endi ular unga kerak emas. Maxi va Riz tez orada bazaga yetib kelishadi va stol ustida behush yotgan Gresni ko'radilar. Olim to'satdan Rizning orqasida paydo bo'ladi va uni nokaut qiladi. Olim Maxni sudrab qafasga soladi. Shundan so'ng u Rizni urishni davom etadi va odamlarni laboratoriyaga olib kelgani, bu esa olimga o'zini tirik qoldiradigan antidot yaratishga imkon bergani uchun uni masxara qiladi. Olim uni bosh suyagini sindirishga harakat qiladi, lekin Grace uyg'onadi va olimga pichoq uradi. Grace zombi shaklida, shuning uchun u olimni bo'laklab tashlaydi. Shundan so'ng u Riska hujum qilishga urinadi, lekin u o'z vaqtida qon olishga muvaffaq bo'ladi. Keyin u tinchlanadi va yana odam qiyofasiga aylanadi. U Maxning oldiga boradi va ular nihoyat qayta birlashganlari uchun quchoqlashadi. Reis o'rnidan turib, qurolni olib, olimni boshiga otib o'ldiradi. Shundan so'ng u olimlarni laboratoriyaga olib borgani uchun o'zini aybdor his qiladi. U o'zini o'ldirmoqchi bo'ladi, lekin Greys unga Max bilan tabletkalarni ichishni davom ettirishni aytadi. Shunda ular uzoqroq yashashni davom ettirishadi va insoniyat uchun kurashda yordam berishadi. Oxir-oqibat Berri va Brook endi gibrid zombi ekanligi va portlashdan tirik qolganligi ma'lum bo'ladi. Film shu yerda yakuniga yetadi. Filmni 0 dan 10 gacha baholang va izoh qoldiring. Videoni tomosha qilganingiz uchun katta rahmat. Video sizga yoqqan bo'lsa, like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, bundan-da qiziqarli kinolar sharhini o'tkazib yubormaysiz. Qanday janrdagi filmlarni ko'rmoqchi bo'lsangiz, albatta kommentarda yozib qoldiring. Ko'rganda ko'rishguncha, sog'u salomat bo'ling.